Mana hozirgina davlatimiz rahbarini murojaatnomalarini hammamiz eshitdik qiziqish bilan. Albatta bu murojaatnomada eng asosiy urg'u ilm fanga, ta'limga va ta'limni rivojlanishni asosi qilib berilganligi juda ham quvonarli, sababi innovatsiyalarning asosida inson omili, inson kapitalini rivojlantirish va ta'lim yotibdi. Va bu joyda murojaatnomada prezidentimiz alohida aytdilarki, ilm fanga keyingi yilda 1.8 trillion so'mlik mablag' ajratiladi va olimlarning ish haqqilari yana 4.5 baravarga oshiriladi. Va buning natijasida albatta eng asosiy vazifa qilib belgilandi fanning ustuvor yo'nalishlarida, ya'ni biotexnologiyalar, nanotexnologiyalar, sanoatni rivojlantirish, suv tejamkor texnologiyalar, energetika sohasida ustuvor vazifalarni bajarish olimlarni oldiga vazifa qilib belgilab berildi. Shu o'rinda aytish kerak, global innovatsion indeksda hozirgi zamonga kelib butun dunyo mamlakatlari mana shu chuqur ilm fanga e'tibor qaratib kelinyapti va bu innovatsiyalarni drayveri sifatida ko'rilyapti. Buni natijasida albatta mana shu O'zbekistonda juda ham katta imkoniyat bo'ladi. Mana shu sohalarni rivojlantirish orqali iqtisodiyotimizni yanada rivojlantirish imkoniyati paydo bo'ladi. Va aytish kerakki, mana murojaatnomada alohida e'tibor yana shu olimlarni, umuman ta'lim sohasida kreativlikni rivojlantirishga qaratildi. Ayniqsa yangi zamon injenerlarini tayyorlash bo'yicha murojaatnomada alohida topshiriqlar berildi. Ya'ni bu yangi zamon muhandislarini tayyorlash uchun turli tarmoqlarni qoshida injenerlar maktablarini tashkil qilinishi va bunga alohida ta'lim bilan uyg'unlikda tarmoqlarni rivojlantirishga shart-sharoit yaratilishi to'g'risida aytildi va bu albatta ta'limni rivojlanish bilan birga ta'lim bilan ilm fanni integratsiya qilish, ilm bilan ishlab chiqarishni integratsiyasiga juda ham katta qadam qo'yadi deb o'ylayman.